Hayotdagi muvaffaqiyatning asosiy siri o'z iste'dodini topa olish, so'ngra hayotida amalga oshirishdir. Genri Ford. Ishtiyoq formulasi. Bolalar, ehtimol har biringizning sevimli mashg'ulotingiz bo'lsa kerak. Ha, men basketbol o'ynashni va tungi osmonni kuzatishni yaxshi ko'raman. Menga esa mikroskop ostida turli xil o'simliklar va hasharotlarni tomosha qilish yoqadi. Ajoyib. Ammo ba'zilar uchun uning sevimli mashg'uloti butun hayotining ishiga aylanadi va bunday odam haqida u o'z ishtiyoqini topgan deb aytishadi. O'z ishtiyoqini topdi, nima degani? Ustoz. Ishtiyoq bu o'z qiziqish va qobiliyatlaringizni amalda ko'rsata oladigan mashg'ulotdir. Bunday ishtiyoq inson hayotini ma'no va mazmun bilan to'ldiradi. Ishtiyoq formulasi. Ishtiyoq bu qiziqish va istaklaringiz, qobiliyat va imkoniyatlaringiz kesishadigan nuqtadir. Ishtiyoqingiz nimadanligini qanday aniqlash mumkin? O'z ishtiyoqi nimada ekanligini topa olish, bu o'z sevgan ishi bilan shug'ullanish va bundan zavq olish. O'zining ichki dunyosi va atrofdagi olam bilan uyg'unlikda yashash. O'ziga ishonch va hayot mazmuniga shubha qilmaslik. Menda ishtiyoq bormi? Ishtiyoq har bir insonda bor. Biroq hamma ham yoshlikdanoq o'z ishtiyoqi nimadaligini aniqlay olmaydi. Ishtiyoqni qidirish kerak. Ba'zan bu tez fursatda topiladi, ba'zan esa bunga yillar ketadi. Samir, sen basketbol bilan shug'ullanishni va tungi osmonni tomosha qilishni yoqtirarding-a? Ishtiyoq faqat bir narsada bo'ladimi? Ishtiyoq har doim ham bir ishda namoyon bo'lmaydi. Sen ishtiyoqingni bir necha sohalardan topishing mumkin. Masalan, kimlardir kitob yozish bilan birga o'qituvchilik yoki notiqlik kasblarini olib boradilar. Muvaffaqiyatli dasturchi bir vaqtning o'zida bolalar futbol jamoasining murabbiyi, shifokor esa ayni paytda rassom ham bo'lishi mumkin. Ishtiyoqim darajasini hisoblay olamanmi? Demak, senda bir nechta yoki juda ko'p qiziqishlaring bor. Ushbu qiziqishlaringni 10 ballik shkala bo'yicha baholab ko'r. Ya'ni, sen qay darajada bu mashg'ulot bilan shug'ullanishni xohlaysan, qila olasan va bu bilan shug'ullanishni yaxshi ko'rasan. Qaysi mashg'ulotda eng ko'p ball yig'ilsa, o'shunchalik sening ishtiyoqing bo'lishiga umid bor. Sen bu qiziqishingga e'tiborli bo'l. Kelinglar, sinab ko'ramizmi? Savollar. Qiziqish, xohlayman. Senga nima bilan shug'ullanish yoqadi? Qaysi mashg'ulot senga qiziq? Imkoniyat qila olaman. Nima bilan shug'ullana olasan? Imkoniyatlaring yetarlimi? Qobiliyat qo'limdan keladi. Sen qaysi ishni yaxshi bajara olasan? Istak yaxshi ko'raman. Qaysi ish bilan doimiy ravishda shug'ullanishga tayyorsiz? Bolalar, mustaqil ravishda o'zingizning qiziqishlaringizni yozib, ballaringizni hisoblash orqali ishtiyoqingizni aniqlashga harakat qilib ko'ring. O'z ishtiyoqimni topganimni qanday bilaman? Endi eng ko'p ball yig'gan mashg'ulotlaringizni tanlang va quyidagi berilgan fikrlardan o'zingiz haqingizda to'g'ri bo'lganlarini belgilang. Sizda 5 yoki undan ortiq tasdiqlar bo'lsa, tabriklaymiz. Siz o'z ishtiyoqingizni topishda to'g'ri yo'ldasiz. Keling, ushbu tezkor so'rovnomani bajarib ko'ramiz. Berilgan fikrni tasdiqlasangiz, unga belgi qo'ying. Boshladikmi? Bu mashg'ulot senga quvonch va qoniqish hissini beradi. Sen vaqt o'tganini ham sezmay qolasan. Bu mashg'ulotga qiziqishing uzoq vaqtdan beri saqlanib kelmoqda. Buni bajarishni sen yaxshi uddalaysan. Qiyinchiliklarga duch kelganda, sen bu mashg'ulotdan voz kechib ketmaysan. Sen doimo rivojlanishga va har safar oldingda yuqori maqsadlarni belgilashga intilasan. Do'stlaring va yaqinlaring sen haqingda gapirganda, sen shug'ullangan mashg'ulotni ham eslaydilar. Sening ham fikrlaring bor. Sen bu ish bilan bir umr shug'ullanishni xohlaysan. Xo'sh, necha ball yig'dingiz? Sizchi, o'z ishtiyoqingizni aniqlay oldingizmi? Ishtiyoqni aniqlashga yordam berishi mumkin bo'lgan tavsiyalar. 10 ta eng sevimli mashg'ulotingiz. Oddiy bo'lsa-da, o'zingiz xush ko'radigan 10 ta eng sevimli mashg'ulotingizni yozib chiqing. Ulardan qaysi biri sizning ishtiyoqingiz bo'lishi mumkin? Diyora bajargan test yordamida ushbu g'oyalarni tekshirib ko'ring. Chetdan nazar tashlash. Do'stingiz yoki ota-onangizdan sizning qobiliyatlaringiz haqida fikrini so'rang. Ularning fikrlarini yozib oling. Ba'zan biz o'z ishtiyoqlarimizni ko'ra olmaymiz va bu yerda atrofdagilarning fikri ham qo'l kelishi mumkin. Mukammal kun. O'zingiz mukammal deb hisoblangan kuningizni tasvirlang. U qanday bo'lgan? O'sha kuni siz nima bilan shug'ullangandingiz?